Qaysi viloyatdan? Samarqand viloyati. Turmushga chiqqanmiz. Erim bo'lsa, shu yerda o'tiraman. Erim bilan yotardim hozir. O'zimda uyim bor. O'zimni uyimda turaman. Farzandlarim bilan. O'zimni hovlim bor. Ota onam bilan turmayman. Nomeringizni bering, kamchiliklarni birga bitiramiz. Nomer yo'q. Endi eri yo'q degani hammaga nomerni ol senga, ma senga deb bermaydi-ku. Eringiz bilan ajrashganingizga qancha vaqt bo'ldi? Yana nimalarni bilging keladi? Ko'rishaylik, man Urgutdanman deydi. Yana nima qilay? Uylaringda ishlaring yo'qmi? Qilib kelaman borib. Biron bir kaming bor, biron joying qichiyaptimi yoki? Qiziq gapirasan ya, gapingni qarada. Devorga ishqala qichiyotgan joyingda. Bu yerda hozir er xotin o'ynaydigan joymi? Qichiyotgan bo'lsa, qashlab o'tir. Akam, gapiringlarchi. Charchab ketdim o'tirib, to'g'risini aytsam. Пидарас ekansan lekin. Ma'murjon emas sen, Axlatjonsan. Yaxshilab bilib ol otingni. Gapiringlar, nima gaplar? Siz gapiring, biz eshitamiz deydi. Gapim ham tugab qoldi. Nimani gapirsamkin? Birinchi muhabbati ismi yodingizdami deydi. Birinchi muhabbatimning ismi. Ведущий misiz deydi. Ha, ведущий man. Yangi. Bu kun ochildi. Esimda yo'q. Birinchi muhabbatimni. Samarqandlimisiz? Ha, Samarqanddaman. Yotib gaplashib bo'lmay ekan-ku. Kalla ishlaganda xursandman deydi. Kalla ishlaydi, boshlaydi. Assalomu alaykum, xayrli kech, Durdona, yaxshimisiz? Charchaganimga ko'zim cho'ta g'ilayga o'xshab qolyaptimi? Qattasiz? $100 bersangiz aytaman. Shimpanzening qulog'i katta bo'lar, men qulog'im kichkina-ku. Belim muzladi juda. Yana nima gaplar ekan? Hozir oyiz uyida yaxshi yashaysizmi yo bir o'zingiz yashaysizmi? O'zimda uyim bor. O'zimni uyimda turaman. O'zimni hovlim bor. Ota onam bilan turmayman. Чё там? Чё там? O'zim alohida yashayman men. Farzandlarim bilan. Demak, bemalol tortinmasdan borsam bo'ladi, birga yashaymiz. Men O'zbekistondanman.